Bu Ozodlik radiosi Pragadan eshityapsiz. Bugun dasturimizda Bokada paxta terayotgan mahalla raisi yurak xurujidan o'lib qoldi. Baytqo'rg'onda prezident trassasi kengaytirilayotgani sabab uylar buzilmoqda. Tashvish boshimizga tushib, mahalla buzilib, boshimiz ishib qoldi deb o'z ko'zimizdan ko'rdik bularni. Asli basharasini. Kunlik paxta normasini topshirmagan 30 ga yaqin fermer qamab qo'yildi. Birinchi sinf o'quvchisining onasi bolasini kaltaklagan o'qituvchi ustidan militsiyaga arz qildi. AQSh janub-sharqida Michael dovuli sabab 100 minglab xonadon elektrsiz qoldi. Bu Ozodlik radiosi. Ozodlikda xabarlar. Yangiliklar bilan studiyada Nargiza Abdullayeva. Assalomu alaykum. Viloyatlar markazlari va sayyohlar boradigan boshqa joylarda savdo, ko'ngil ochar va umumiy ovqatlanish obyektlari faoliyatini tungi vaqtda cheklashga yo'l qo'yilmaydigan zonalar aniqlanadi. Mazkur hududlarda ichki ishlar organlari va Milliy gvardiyaning jamoat tartibini saqlash kuchlari 3 smenali rejimdagi patrul xizmatini ta'minlaydi. Bu choralar O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev imzolagan 11 oktyabrda davlat mulki obyektlarini va yer uchastkalariga bo'lgan huquqlarni tadbirkorlik subyekt lariga sotish tartibini soddalashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonda nazarda tutilgan. 2018-yilning 1-noyabridan boshlab yo'l harakati qoidalarini buzgan piyodalar ma'muriy javobgarlikka tortiladi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi IIV jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari bilan aloqalar boshqarmasi xabar qildi. Aytilishicha, joriy yilning 9 oyi davomida piyodalar ishtirokida 3336 yo'l transport hodisasi yuz bergan. Unda 732 nafar inson bu hayotdan bevaqt ko'z yumgan. Yana 2750 4 nafari turli tan jarohatlarini olgan. Toshkentda fuqaro A Yudan uning sobiq turmush o'rtog'i G.G.ga voyaga yetmagan 3 farzandi uchun voyaga yetkunga qadar bo'lgan 175 million so'm miqdoridagi aliment pullari oldindan undirib berildi. Bu haqda Respublika MIB matbuot xizmatiga tayanib, mahalliy nashrlar xabar qildi. Aliment pullari evaziga G.G. farzandlari uchun uy olib yashamoqda. Afg'oniston shimolidagi Qunduz viloyatiga Taliban uyushtirgan hujum oqibatida xavfsizlik kuchlarining 15 xodimi halok bo'ldi. Rasmiylarning bildirishicha, 11 oktyabr kuni Taliban jangarilari Qalayzol tumanidagi nazorat o'tkazish punktiga hujum qilgan. Janglarda 15 afg'on politsiyachisi halok bo'lgan va 13 politsiyachi yaralangan. Hujum uchun mas'uliyatni Taliban guruhi o'z zimmasiga oldi. Ayni paytda Vardaq viloyatida afg'on harbiylari tomonidan Taliban qarorgohlariga havodan zarba berilgan. Buning oqibatida 21 nafar jangari halok bo'lgan. Qirg'iziston prezidenti So'ronbay Jeenbekov tashqi ishlar vaziri Erlan Abdildayevning iste'fosini qabul qildi. Oldinroq Abdildayev iste'fo berganini ommaviy axborot vositalariga bildirgan edi. 52 yoshdagi Abdildayev vazir lavozimiga 2012-yilda tayinlangan. Yaqinda Qirg'izistonning Janubiy Koreyadagi elchisi Qilichbek Sulton tashqi ishlar vazirligidagi hamda diplomatik pasportlardan foydalanishdagi qonun buzilish hollari to'g'risida bayonot bergan edi. Xalqaro valyuta jamg'armasi shoshilinch qarz so'ragan Pokistonga keyingi haftalarda ushbu masalani muhokama qilish uchun maxsus ishchi guruh yuboradi. Bu haqda XVJ direktori Kristin Lagard 11 oktyabr kuni Indoneziyada Pokiston moliya vaziri Asad Umar bilan bo'lib o'tgan uchrashuv ortidan bayonot berdi. Agar kelishuvga erishilsa, bu bilan Xalqaro valyuta jamg'armasi Pokistonni 1988-yildan beri 13 marta qutqarib qolgan bo'ladi. So'nggi marta jamg'arma 2013-yilda Islomobodga 6.7 milliard dollar qarz bergan edi. Hafta boshida Pokiston bosh vaziri Imron Xon to'lov balansi inqirozi oldini olish uchun Islomobod bilan do'stona munosabatda bo'lgan davlatlardan Xalqaro valyuta jamg'armasidan 12 milliard dollar yordam so'rashiga to'g'ri kelishini aytgan edi. Tanzaniyada bu mamlakatdagi yagona milliarder Muhammad Devji 11 oktyabr kuni noma'lum ikki shaxs tomonidan o'g'irlab ketildi. Xabarda aytilishicha, u poytaxt Dar es Salomdagi mehmonxonalarning biridagi sport zalida mashq qilayotgan paytida noma'lum ikki odam bostirib kirgan va uni kuch qo'llab olib ketgan. Bu paytda milliarderning oldida tan soqchilari bo'lgan emas. Forbes jurnali Devjining boyligi 1.5 milliard dollar ekanini bildirgan edi. 43 yoshli Devji Tanzaniyadagi yakkayu yagona va Afrikadagi eng yosh milliarderdir. Xabarlar bilan tanishdingiz, boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Ozod video.
bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. O'zbekiston paxta mavsumi. Bo'kaga paxta terishga yuborilgan Qibraylik mahalla raisi yurak xurujidan o'lib qoldi. Mikrofon oldida Zamira Shukur. Bo'ka tumanida yotib paxta terishga yuborilgan Qibray tuman jomiy mahalla fuqarolar yig'ini raisi Yo'ldosh Ashurov 10-oktyabr kuni dalaga ketish oldidan yurak xurujidan vafot etdi. 11-oktyabr kuni ozodlikka Yo'ldosh Ashurovning paxtada o'lgani bilan bog'liq tafsilotlarni bildirgan Toshkent viloyat hokimligi tizimida ishlovchi mulozim uning bu yil yangicha tus olgan majburiy mehnat qurboni bo'lganini ta'kidladi. Bular Bo'kadagi madaniyat uyi binosida yotib paxta teryapti. Kechqurun paxtadan kelib o'zlari ovqat qilishgan. Ertalab dalaga ketishayotganda Yo'ldosh aka mazam bo'lmayapti deganda yiqilgan. Kazarmaning o'zidayoq tamom bo'lgan. Bo'ka bolnitsasiga o'ligini olib kelishgan. Insult bo'ldi deyishyapti. Abshirning infarkt ham bo'lishi mumkin. O'lik bugun tushgacha morgda edi. Men bilganim prokuror kelishini kutib o'tirishgan edi dedi. Bu ma'lumotni yoyinlash vakolati yo'qligi bois shaxsi va lavozimi sir qolishini so'ragan mahalliy mulozimlardan biri. 12-oktyabr kuni ozodlik gaplashgan Qibray tuman hokimligi rasmiysi Yo'ldosh Ashurovning 11-oktyabr kuni tushdan keyin dafn etilganini bildirdi. O'lim sababiga to'xtalgan mulozim ekspertiza abshirni infarktdan o'ldi degan xulosaga kelganini bildirdi. Ozodlik hozircha Ashurovning o'limi sababiga oid tibbiy tekshiruvning rasmiy xulosasini ko'rgani yo'q. Hokimiyatning pensiyadagi mahalla raislariga bosimi nihoyatda kuchaygan, deydi shaxsi sir qolishini so'ragan Qibraylik faollardan biri Ozodlik bilan suhbatda. Unga ko'ra hokimlar ko'ngilli terimchilar otryadi tashkil etish uchun 4 ish shtati bo'lgan mahalla fuqarolar yig'ini raislardan kamida 8 kishini paxtaga chiqarishni talab qilmoqda. Aniqrog'i majburlamoqda. Hokimiyatning yangi majburlash taktikasiga ko'ra raislar, xotin-qizlar vakili, kotiba va posbon o'z mahallasida uyma-uy yurib, ishsiz fuqarolar bilan tushuntirish ishlarini olib borib, davlat imtiyozlaridan foydalanib paxta terib berish va bu bilan pul topishni agitatsiya qilishi kerak. Qizig'i bularning hammasi o'z ixtiyorim bilan boraman degan yozma xat ham yozib berish kerak. Mahalla qumlar kimni bunga ko'ndiradi? Bu shartlarni qila olmayapti ko'p raislar. Shuning uchun o'zlari sog'lig'i ko'tarsa ko'tarmasa dalada paxta terib yuribdi va planni to'ldirish uchun yonidan paxta sotib olib topshiryapti. Yo'ldosh aka ham shu ishni qilayotgan bo'lgan, dedi Qibraylik faollardan biri. Uning aytishicha ayni kunlarda Toshkent viloyatining aksar tumanlaridagi kabi Qibraydagi hamma mahalla qo'mitalarida paxta terimi bois ish to'xtagan va mahallaga ishi tushayotganlar sarson bo'lmoqda. Ozodlik Qibraylik mahalla raisining Bo'kaga paxtaga yuborilganida o'lib qolgani bo'yicha ma'lumot va izoh olish maqsadida Bo'ka tuman hokimligiga ajratilgan telefon raqamlariga 11 va 12-oktyabr kunlari ko'p marta qo'ng'iroq qildi. Qo'ng'iroqlarga 2 marta javob bergan rasmiylar o'zlarining Vazirlar Mahkamasining Bo'ka tumanida joylashgan paxta shtabi vakillari ekani, Ashurovning o'limidan bexabarliklarini aytdilar va tafsilotlarni 15 daqiqadan keyin o'rganib bildirishni va'da qildilar. Ammo bu telefon raqamiga kun davomida qilingan keyingi qo'ng'iroqlarga javob bo'lmadi. Ozodlik radiosi. Taniqli shaxslar. Pyotr Karimov o'z xohishiga binoan ishdan bo'shagan. O'zbekiston milliy aviakompaniyasi marhum prezident Islom Karimovning o'g'li Pyotr Karimovning iddaolarini rad etib, hech qanday parashyut yoki boshqa to'lovlar haqida gap bo'lish mumkin emasligini ozodlikka ma'lum qildi. Tafsilotlar bilan Moskvadan men Midbek. O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi matbuot xizmati rahbari Zumrat Shojalilovaning 11-oktyabr kuni ozodlikka aytishicha, Pyotr Karimov 2017-yil o'z xohishi bilan ishdan bo'shagan. Unga o'z vaqtiga kelib hisob-kitob qilishi va hujjatlarini olib ketishi mumkinligi to'g'risida bildirishnoma yuborilgan. Zumrat Shojalilova Pyotr Karimov sud orqali talab qilayotgan boshqa to'lovlar masalasida hech qanday izoh berilmasligini bildirarkan, bunday dedi.
Насчет суда, по повестке нам еще не приходило. Насчет работы, он действительно с 2004 по 2017 год проработал у нас в московском представительстве. Уволен был по собственному... Суд масаласыда біз халы хеч қандай чақырық қоғазыны алгеніміз йок. Иш масаласыда, хақиқаттан у 2004 илден 2017 илгече бізнің Москвадаги вакалатханамызды ішлеген. U o'z xohishiga binoan ishdan bo'shagan. Uning arizasi va qarorini biz topdik. Uni noqonuniy ishdan bo'shatishgan to'g'risidagi gap-so'zlar tasdig'ini topmadi. 2017-yilda ishdan bo'shagandan keyin unga rasyot olib, hujjatlarini olib ketishi mumkinligi to'g'risida bildirishnoma yuborilgan. Keyin nima bo'lganini bilmadik, chunki u paytda rahbariyat boshqa edi. Bu masalada chiqqan maqolalarda allaqanday parashutlar va to'lovlar to'g'risida gapirilgan. Bizga bu mutlaqo tushunarsiz va uni biz izohlamaymiz ham, dedi O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi vakilasi. Zumrad Shojalilova, Pyotr Karimovga yuborilgan bildirishnoma, ariza va qarorning asl nusxalari aviakompaniya vakolatxonasida ekanini ma'lum qildi. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning birinchi xotinidan ko'rgan o'g'li Pyotr ish beruvchidan haqini undirib berishni so'rab, Moskva shahar Tver sudiga murojaat qilgan to'g'risida 10-oktyabrda xabar qilgan edik. Tverskoy tuman sudi rasmiy vakili Ozodlik savolga javoban Karimov familiyali fuqaro O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi ustidan arz qilganini tasdiqlagan va sud majlisi 24-oktyabr soat 10:30 tayinlanganini bildirgan. Pyotr Karimov O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasida ishlab kelgan va 2017-yilda otasining o'limidan so'ng ishdan bo'shatilgan. Biroq Pyotr ishdan bo'shatish paytida unga berilishi lozim bo'lgan pul mablag'ini aviakompaniya unga to'lamaganini iddao qilmoqda. U o'ziga to'lanishi lozim bo'lgan pulni Moskva sudi orqali undirmoqchi. Islom Karimovning o'g'li Pyotr Islomovich Karimov 1969-yilda tug'ilgan. Ammo prezidentning rasmiy biografiyasida ushbu nikoh va uning birinchi farzandi nomi keltirilmaydi. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Samarqand hokimligining hibsda qolayotgan sobiq mulozimi oilasi 75 ming dollar pul sud hukmisiz olib qo'yilgandan arz qilmoqda. Bir necha yillardan beri ishlab topgan pulimdan jamg'armamdan 75 mingni berib yuborganman. Toshkentlik ona maktab o'qituvchisi bolasini bir oyda 2 marta kaltaklagandan arz qildi, militsiya esa surishtiruv boshladi. Qoraqalpog'istonning Kegeyli tumanida o'qituvchilarni paxta terishga majbur qilgan rahbarlar jazolandi. 2 kosmonavt tushgan Soyuz raketasi halokatga uchradi, fazogirlar hech bir shikastsiz yerga qaytdi. Shuningdek, mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari Ozodlik to'lqinlarida. Ozodlik eshitirishlarini YouTube'da ham tinglash mumkin. Kundalik eshitirishlarimizni lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Eslab qoling, bizni YouTube'da eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz. Kundalik lavhalar alohida joylashtirib boriladi. youtube.com Ozodlik radiosi. O'zbekiston umumiy ta'lim. Toshkent shahar Chilonzor tumani militsiyasi poytaxtdagi 164-sonli maktabda jismoniy tarbiya o'qituvchisi 1-sinf o'quvchisini kaltaklagani yuzasidan tergov olib bormoqda. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. O'quvchining onasi davosicha o'qituvchi farzandini so'nggi bir oy ichida kamida 2 marta ayovsiz kaltaklagan. O'qituvchi birinchi holat yuzasidan bolaning ota-onasidan kechirim so'ragan va boshqa qaytarilmasligini va'da qilgach, u jazosiz qolgan. Lekin kaltaklash 2 marta ro'y bergach, bolaning onasi muallimga nisbatan jazo ko'rilishini talab qilib, huquq-tartibot idoralariga shikoyat qilgan. Jabrlanuvchi sifatida ko'rilayotgan o'quvchining onasi Aziza Muhammedova 164-sonli maktabda ro'y bergan ushbu hodisa haqida Facebook sahifasining Nimalchi guruhida ma'lum qildi. Gap shundaki, mening o'g'lim bu yil Chilonzor tumanidagi 164-sonli maktabning 1-sinfiga bordi. Jismoniy tarbiya o'qituvchisi 12-sentyabr kuni farzandimni kaltakladi. Ota-onalar yig'ilib, o'qituvchi va direktor bilan masalani muhokama qildik. O'qituvchi hammaning oldida kechirim so'radi. Beayb yagona parvardigor deb kechirdik. Lekin 5-oktyabr kuni o'sha jismoniy tarbiya o'qituvchisi bolamga yana qo'l ko'tardi. Ustiga 20 marta o'tirib turish va 20 marta atjimoniya qilishga majburlabdi. Maktabga borsam, direktor yana o'qituvchining yonini olyapti. Mayli, jismoniy tarbiya qattiq qo'l bo'lish kerakdir. Lekin bolalarini urmasin-da, hozir bolam maktabga bormayapti, qorni og'riyapti, muskullari og'riyapti deb o'ylagandik, lekin xirurgning tavsiyasi bilan uzi qildirdik. Bolaning qorni qismi lat yegan ekan. Kasalxonadan to'g'ri militsiyaga shikoyat qilindi. Maktabdagilar jiddiy narsa bo'lmadi deb gapirishdi. Lekin bolamni o'ldirishini kutishim kerakmi deb yozdi Aziza Muhammedova Facebook sahifasida.
Ozodlik muxbiri o'qituvchi o'z o'quvchisini kaltaklagani haqidagi iddialar yuzasidan izoh olish uchun Chilonzor tumanidagi 164-sonli maktabga bog'landi. Maktab direktori Gulnoz Latipova hodisani Chilonzor tumani militsiyasi o'rganayotgani, lekin hali xulosa chiqarilmagani, jismoniy tarbiya o'qituvchisi ishini davom ettirayotganini aytdi. Bu bo'yicha tekshiruv bo'lyapti, militsiya bugun ham kelib ketdi, xulosa hali chiqarilgani yo'q. O'qituvchi ishlayapti. U bolalarga nisbatan qo'pol munosabatda bo'lgan, lekin bolani urmagan. Bu yangi o'qituvchi institutni bu yil bitirgan, sport gimnastikasi bo'yicha yaxshi mutaxassis. Biz bu holat har tomonlama o'rganilsin deyapmiz. Biz bolalardan ham so'radik, hammasi aytayapti, o'qituvchi qo'lini ham tekkizmagan deb, deydi Chilonzor tumanidagi 164-sonli maktabning direktori Gulnoz Latipova. Chilonzor tumani ichki ishlar bo'limining ozodlik suhbatlashgan mulozimi 164-sonli maktabda jismoniy tarbiya o'qituvchisi 1-sinf o'quvchisini kaltaklagani yuzasidan surishtiruv olib borilayotgani, lekin jinoyat ishi ochilmaganini aytdi. O'quvchini kaltaklagani iddao qilinayotgan o'qituvchining o'zi bilan bog'lanishning imkoni bo'lmadi. O'quvchining onasi bolaning qorin qismi lat yegani haqidagi vrach xulosasini ayni paytda Facebookda e'lon qilgan. O'zbekistonning maktab va kollejlarida hamda bolalar bog'chalarida o'quvchi va tarbiyalanuvchilarni o'qituvchilar kaltaklagani haqida Ozodlik avval ham xabar bergan edi. O'tgan oy Xorazm viloyat Bog'ot tumani prokuraturasi olimpiada milliy sport turlari bo'yicha davlat ixtisoslashtirilgan maktab-internatining 36 yashar murabbiysi shu maktabning 5-sinf o'quvchisini dars paytida kaltaklagan, bolaning yaqinlari Ozodlikka 5-sinf o'quvchisi 20-sentyabr kuni kaltaklangani ortidan komaga tushib qolganini aytishgandi. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Afg'oniston ijroiya hukumatining raisi Abdulla Abdulla Afg'oniston hukumatining Taliban harakati bilan muzokaralarga O'zbekiston vositachilik qilishiga umid bildirdi. Xabar tafsiloti bilan Dushanbedan Mardon Muhammad. Shanxay hamkorlik tashkiloti yig'ilishida ishtirok etish maqsadida Dushanbega kelgan Afg'oniston ijroiya hukumatining raisi Abdulla Abdulla 12 oktyabr kuni jurnalistlarga Afg'oniston tinchlik muzokaralarida xizmat ko'rsatayotgan davlatlar, jumladan O'zbekistonga o'z minnatdorchiligini bildirdi. Davlat Afg'oniston rabote xubi do'stona va asosiy ehtirom mutaqobil va rabotini kamsaygi dari. O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasida do'stlik aloqalari bor. Bu davlat Taliban harakati bilan ham to'g'ridan to'g'ri aloqalarni o'rnatdi. Bu holat muzokaralarda katta yordam ko'rsatadi, dedi Abdulla Abdulla. Taliban qurolli harakatining vakillari joriy yil avgustida O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi vakillari bilan xavfsizlik, Afg'onistondagi mojarolarni tinch yo'l bilan bartaraf etish va mamlakatdan xorijiy qo'shinlarni olib chiqish bilan bog'liq masalalarni muhokama qilgandi. Ayni damda Abdulla Abdulla Taliban harakatining do'stlik aloqalariga ishonmasligiga chaqirdi. Tadad az terroristas O'zbekiston ham dar palli Taliban hastan. Ki inshon metekhono do'sti bo kishvar. Taliban harakati saflarida qo'shni mamlakatlardan, jumladan O'zbekistondan ko'p fuqarolar harbiy tayyorgarlikdan o'tib, Afg'oniston hukumatiga qarshi janglarda ishtirok etadilar. Bu shaxslarning maqsadi Afg'onistondan so'ng o'z davlatlariga ham qurol bilan qarshi chiqishdir, dedi Abdulla Abdulla. Abdulla Abdullaning ta'kidlashicha, Afg'oniston muammosini faqat Afg'oniston hukumati va Taliban harakati to'g'ridan-to'g'ri muzokaralar orqali hal qilishlari mumkin. Unga ko'ra, shuning uchun ham Afg'oniston hukumati sentyabr oyida Moskvada o'tkazilishi rejalashtirilgan tinchlik muzokaralarida ishtirok etishdan bosh tortib, mamlakat ichkarisida Taliban bilan to'g'ridan-to'g'ri muzokaralar o'tkazishni ma'qul ko'rayotganini bildirgan edi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'z davlati tinchlik jarayonlarini istalgan bosqichida Afg'oniston hukumati va Taliban harakati o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri muzokaralarni tashkil etishga tayyorligini bildirgan. Shu yil martida Toshkentda bo'lib o'tgan tinchlik jarayoni, xavfsizlik sohasida hamkorlik va mintaqaviy sheriklik mavzusidagi Afg'oniston bo'yicha konferensiyada 20dan ortiq xorijiy davlat va qator xalqaro tashkilotlar vakillari ishtirok etdi. Mazkur xalqaro anjumanga Taliban harakati ham taklif etilgan, lekin harakatdan hech kim Toshkentga kelmagan edi. 2018-yilning avgustida Doha shahrida joylashgan Taliban harakati siyosiy idorasi rahbari Sher Muhammad Abbos Tanigzay boshlig'idagi delegatsiya amaliy tashrif bilan O'zbekistonda bo'ldi. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. Soyuz avariyasi ortidan kosmonavtlarni xalqaro kosmik stansiyaga yuborish vaqtincha to'xtatib qo'yildi. Xabar tafsiloti bilan men Sirojiddin Islom. 11 oktyabr kuni Soyuz raketasi start chog'ida avariyaga uchrashi ortidan kosmonavtlarni xalqaro kosmik stansiyaga eltish xizmati vaqtincha to'xtatib qo'yildi.
halokati ortidan Roskosmos kosmonavti Aleksey Avchinin va NASA astronavti Nik Heygler maxsus kapsulada Qozog'iston hududida yerga tushgan. Qozog'istondagi Boyqo'ng'ir kosmodromida uchirilgan raketaning ikkinchi bosqichi motori o'chib qolgani aytilmoqda. Uning 2 kishidan iborat ekipaji omon qolgan. Tergovchilar avariya sababini aniqlaguncha AQSh ham Rossiya ham xalqaro kosmik stansiyaga kosmonavt yubora olmaydi. 2011-yildan beri fazogirlar xalqaro kosmik stansiyaga faqat Soyuz raketalari bortida chiqarib kelardi. Ammo Roskosmos avariya sababi aniqlaguncha ushbu raketalardan foydalanishni to'xtatib qo'ydi. Avariya raketa parvozi boshlangandan so'ng 2 daqiqa o'tgach, uning ion bloklari 2-chi bosqichning markaziy blogidan ajralayotgan soniyalarda sodir bo'lgan. Shundan so'ng kosmik kema qismlarga ajralib parashyut ishga tushgan. Dekabr oyida Soyuz raketasida bortida xalqaro kosmik stansiyaga 3 boshqa fazogirni yuborish rejalashtirilgan edi. Ammo mutaxassislar halokat sabablarini aniqlashga bir necha oy lozim bo'lishini aytmoqda. Ayni damda xalqaro kosmik stansiya bortidan bo'lgan 3 fazogir germaniyalik Aleksandr Gertz, amerikalik Serena Maria Anwon Chancellor hamda rossiyalik Sergey Prokopyevlar dekabr oyida yerga qaytishi rejalashtirilgan edi. Endilikda ular stansiyada ko'proq vaqt qolishga majbur bo'lishi mumkin. Yana bir muammo fazogirlarni yerga olib qaytadigan kemaning batareyalarining quvvati taxminan 200 kunda tugaydi. Kema iyun oyida xalqaro kosmik stansiyaga yuborilganini hisobga olsak, 3 fazogirni 2019-yilning yanvarida yerga qaytarish lozim bo'lishi mumkin. NASA o'zining Space Shuttle dasturini 2011-yilda to'xtatib qo'ygandi. O'sha paytdan beri AQSh o'z fazogirlarini xalqaro kosmik stansiyaga yuborish uchun Rossiyaga millionlab dollar to'lab keladi. NASA'ning Rossiya bilan shartnomasi 2019-yil oxirida tugaydi. Buning ortidan shirkat 2 xususiy shirkat, xususan SpaceX hamda Boeing shirkatlari bilan hamkorlik qilishni rejalashtirmoqda. SpaceX shu kungacha 16 marta xalqaro kosmik stansiyaga turli zaxiralarni yetkazib berdi. Ammo shirkatning fazogir yuborishni ko'zlovchi raketa dasturi rejalashtirilgandan ko'pga cho'zilmoqda. Boeing shirkatining raketa dasturida ham aynan shunday holat kuzatilmoqda. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. Michael dovuli 2 kundayoq tropik bo'rondan 4-chi toifali dovulga aylanib ulgurdi. Bu AQShning materikdagi asosiy hududiga yopirilgan eng kuchli dovullardan biri ekani aytilmoqda. Mavzu tafsilotlari bilan Ahmad Umar. Michael chorshanba kuni Florida sohiliga yopirilganda sinoptiklarni shoshirib qo'ydi, deydi Colorado shtati universitetining ob-havoshunoslik fakulteti tadqiqotchisi Phil Klotzbach. U yo'q joydan dam olish kunlari paydo bo'ldi va kechaga qadar aytarli e'tiborni jalb qilmadi, dedi u. Michael Florida shtatiga soatiga 155 mil tezlik bilan yopirildi va 5-chi toifaga aylanishi uchun bor yo'g'i 2 mil yetmadi xolos. Ob-havo ma'lumotlari yozib borilayotgan vaqtdan beri hech qachon oktyabr oyida Qo'shma Shtatlarning materikdagi hududiga dovul bunaqa tezlikda yopirilmagan edi. Dovul mavsumlariga qaraladigan bo'lsa, Michael AQShning qit'adagi hududiga 1992-yilgi Andrew dovulidan so'ng eng kuchli shamol bilan yopirilgani aniq bo'ladi. Bundan ilgari Amerikaning 1851-yildan beri ob-havo tarixida 2 marta kuchli shamolli to'fon 1969 va 1935-yillari yopirilgan edi. Meteorologlar dovul jadalligini baholash uchun markaziy bosimni o'lchashdan foydalanadi. Buni Klotzbach ham ma'qul ko'radi va tarixiy taqqoslar uchun aniqroq deb biladi. Chunki o'sha bosim uchoqda uchib borilib to'fonning ko'zida o'lchanadi. O'sha yerda shamol dovulning har yeridan ko'ra boshqacha bo'ladi. Bosim dovulning o'lchami haqida tushuncha beradi, dedi u. Shu tariqa o'lchanganda bosim qancha kam bo'lsa, dovul shuncha kuchli ekani aniqlanadi. Binobarin, Michael 1969-yili Roy bergan Camilla dovulidan keyingi eng kuchli dovuldir. Qay tariqa o'lchamang, Michael AQShning materikdagi hududiga yopirilgan eng kuchli dovullardan biridir. Shu ma'noda u 1969-yilgi Camilla, 1992-yilgi Andrew va 2005-yilgi Katrina dovullari qatorida turadi. O'tgan yili AQShning Karib dengizidagi orol hududi bo'lmish Puerto Rikoga yopirilib, uni vayron qilgan Maria dovulini ham hisobdan soqit qilib bo'lmaydi. Yaqinda olingan aniq hisob-kitoblarga ko'ra, o'shanda 2975 kishi nobud bo'lgan ekan. Bunga
dovul bilan bir qatorda sog'liqni saqlash tizimi, elektr quvvati ta'minotidagi nosozliklar sabab bo'lgani aytilmoqda. Yetkazilgan ziyon nuqtai nazaridan eng yuqori ko'rsatkich 2017-yili qayd etildi. O'shanda Harvey va Irma dovullari AQShning Karib dengizidan hududidan tashqari sohil bo'yi shtatlariga yopilgan edi. Ular asta-sekin harakatlanib, bir necha kun ichida kuchli yomg'irlarni olib keldi va Houston singari shaharlarni suv bosdi. Hisob-kitoblarga ko'ra, jami tabiiy ofatlar AQShga 2017-yili 300 milliard dollarlik ziyon yetkazdi. Hali 2018-yili qancha ziyon ko'rilishi ma'lum emas. Michael va o'tgan oyda ro'y bergan Florence dovullarini hisobga olmasa, joriy yil nisbatan osoyishta kechmoqda. Michael dovuli yomg'irdan ko'ra shamol bilan ko'proq ziyon yetkazishi kutilmoqda. Ozodlik radiosi. Kriminal. Yakshanba 7-oktyabr kuni Istanbulning Fatih tumani Oqsaroy mavzesida Kavkazlik va O'rta Osiyolik kriminal avtoritetlari sixotkasi bo'lib o'tdi. Ozodlikka ma'lum bo'lishicha, jinoyat olamining o'nlab vakillari ishtirokidagi yig'inga Lotu Guli laqabli ozarbayjonlik Vorv Zakoni Nadir Salifov raislik qilgan. Xabar tafsiloti bilan men Sirojiddin Islom. Sixotkada ishtirok etgan o'zbekistonliklardan 2 nafari bir kriminal avtoritet hamda jinoyat olamiga yaqin tadbirkorning ozodlikka anonim tarzda ma'lum qilishlaricha, yig'inda jinoyat olamining Kavkaz va Markaziy Osiyo mintaqalaridan bo'lgan, hozirda Turkiyada istiqomat qilayotgan o'nlab vakillar jam bo'lgan. Gulli, ya'ni Nadir Salifov Kavkaz va O'rta Osiyodan borib Turkiyada yashab yurgan kriminal avtoritetlarning sixotkasini o'tkazdi. Sixotkaga Gulli bilan birga 10 nafar Vor Zakoni va 40 ga yaqin qo'riqchilari keldi. O'rta Osiyoliklarga yig'inda Paganyalasi, ya'ni laqabi Axtam Samarkandskiy bo'lgan avtoritet rahbarlik qildi. Istanbulda yashaydigan o'zbekistonlik ko'chani bolalardan 100 ga yaqini qatnashdi. Qozog'istonliklardan 30 ga yaqini, qirg'izistonlik va tojikistonliklardan 50 ga yaqin kriminal avtoritetlar yig'ildi, dedi sixotkada qatnashgan o'zbekistonlik avtoritet. Sixotkaning yana bir qatnashchisi, jinoyat olamiga yaqin o'zbek tadbirkorning aytishicha, sobiq Sovet ittifoqidan bo'lgan jinoyat olami vakillarining bunday yirik sixotkasi ilgarilari kuzatilmagan. Bunaqa katta sixotka Istanbulda ilgarilar ham kuzatilmagan edi. Gulining yonida yuradigan 10 ga yaqin tanilgan o'g'rilar qatnashdi. Asosan o'zaro bahsli masalalarni qanday hal qilish zarurligi va ularni hal qilishda sudya roli kimga berilish haqida gapirildi. Keyin abshaq mablag'larni sarflash haqida ham gap bo'ldi, dedi o'zbekistonlik tadbirkor. Sixotka paytida jinoyat olamidagi masalalarni muhokama qilish bilan bir qatorda o'zbekistonlik yirik tadbirkordan abshaq mablag'ini qaytarish talab qilingan. Ozodlik suhbatdoshlariga ko'ra, Lotu Guli, ya'ni Nodir Salifov sixotka paytida 2010-yilda abshaq mablag'idan 10 million dollar olib, O'zbekistondan meva va sabzavot eksporti bilan shug'ullangan tadbirkorga ayni mablag'ni 2019-yil boshiga qadar abshaqqa qaytarish shartini qo'ygan. Ozodlik bu o'zbekistonlik tadbirkorning shaxsiga oid ma'lumotga ega, ammo xavfsizlik nuqtai nazaridan uning ismi, familiyasi jamoatchilikka oshkor etilmaydi. Sixotka ishtirokchisining qo'shimcha qilishicha, Lotu Guli agar abshaq mablag'i qaytarilmasa, o'zbekistonlik tadbirkor jinoyat olami qonunlariga ko'ra jazolanishi haqida ogohlantirgan. Ayni paytda abshaq mablag'ini qaytarishi shart bo'lgan o'zbekistonlik tadbirkorning yaqinlaridan biri uning o'tgan hafta oxirida Moskvadan Toshkentga qaytib kelganini ozodlikka ma'lum qildi. Turk nashrlarining xabar berishicha, avtoritetlar sixotkasidan bir kun o'tib, Lotu Guli, ya'ni Nadir Salifov 8-oktyabr oqshomida Istanbul shahrida politsiyaning uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash shubasi xodimlari tomonidan hibsga olingan. Turkiyadagi eng yirik gazetalardan biri Hurriyatga ko'ra, Lotu Guli suiqasd, narkotiklar kontrabandasi, tovlamachilik kabi qator jinoyatlarni sodir etishda gumon qilinib, Istanbulning Vatan ko'chasidagi politsiya bo'linmasiga so'roq uchun olib ketilgan va bir kun o'tib qo'yib yuborilgan. Instagram ozodlik mushtariylari soni shiddat bilan oshib borayotgan ijtimoiy tarmoqlardan biridir. Kundalik xabarlar, yangiliklar, audio-video lavhalarimizni kuzatishingiz, o'z munosabatingizni bildirishingiz, do'stlaringiz bilan osongina ulashishingiz mumkin. Ozodlik radiosi Instagram tarmog'ida. Lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Ozodlik eshitirishlarini YouTube'da ham tinglash mumkin. Kundalik eshitirishlarimizni Lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring.
eslab qoling. Bizni YouTube'da eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz. Kundalik lavhalar alohida joylashtirib boriladi. youtube.com Ozodlik radiosi. Ozodlikning qaynoqqina xabarlari Twitterda. O'zbekistonga oid ayrim jarayonlarni qadam-baqadam Ozodlikning Twitterdagi xabarlar lentasida kuzating. Eslab qoling, Twitterda maqola va lavhalarimizdan o'rin olmagan qiziq-qiziq gaplar ham bo'ladi. twitter.com Ozodlik radiosi.